Qizimiz ikkinchi qorin, birinchi qorinida 33 dan oshiq sut bergan. 35 daga beraveramiz, xudo xohlasa. Bu simmentalimiz ikkinchi qoringa bo'g'oz mana. Birinchisida 24 ta sut bergan. Xudo xohlasa bu 10-dekabrda 9 oylik bo'ladi. Bunisimiz yetuv bo'g'oz bu. Xohlasa 5-10 kunga ham bormaydi bu. Bunisi mana 3-siga xudo xohlasa bo'g'oz. Bu ham 28-30 ta sut bergan bu sigirimiz ham. Xo'p, mana bunisi 4-siga bo'g'oz. Bu ham 30-32 ta sut bergan. Bu 7 oylik bo'g'oz xudo xohlasa. 25 noyabrda 7 oy bo'ladi. Bunisi bo'lsa 6 oylik bo'g'oz.